Assalomu alaykum. Nima gap TV kanaliga xush kelibsiz. Ko'plab nashrlar o'zlarining chuqur tahliliy matnlarini yozishayotgan bir paytda men UFC dagi ikkita eng taniqli jangchilarning unchalik ham ma'lum bo'lmagan shaxsiy hayotidan ayrim jihatlarni so'zlab berishga harakat qilaman. 30 yoshli Xabib Nurmagomedovning shaxsiy hayoti haqida juda ham oz ma'lumotlar mavjud. Xabib oila qurgan va uning bir o'g'il, bir qizi bor. Otasi murabbiy bo'lib ishlaydi. U o'z diniga o'ta e'tiborli shaxs sanaladi. Dog'istonlik ushbu sportchining shaxsiy hayotini uning fanatlari orasida muhokama qilish unchalik ham yaxshi ish hisoblanmaydi. Biroq musulmon an'analardan uzoq bo'lgan insonlar uchun rafiqasining shaxsi juda katta qiziqish uyg'otadi. Mana misol uchun Xabibning rafiqasi kim degan savol tug'ilishi mumkin. Bilasizmi, juda ko'p miqdorda clickbait roliklar hamda Photoshopdan o'tkazilgan suratlar mavjud. Biroq Xabib bilan birga suratda tasvirlangan qizlarning aksariyati yo uning muxlisalari, yo qarindoshlari, yoki bo'lmasa Olga Buzova bo'lib chiqadi. Ammo bir qator g'arb nashrlari Dom 2 teleloyihasining yulduzi sanalgan Olga Buzovani Xabibning rafiqasi sifatida tanishtirishgan. Tasavvur qilyapsizmi? Biroq aslida dog'istonlik ushbu burgutning rafiqasining ism-sharifi kavkazliklarning uzoq umr ko'rish sirdan ham puxta berkitiladi. Rafiqasining yagona surati bu ularning to'yidagi surat hisoblanadi va u yerda tanasining ochiq bo'lgan qismidan faqatgina gul ushlab turgan qo'llarini ko'rish mumkin xolos. Mahalliy urf-odatlarga ko'ra kelinning yuzi qalin fata ortiga berkitiladi. Shuning uchun butun to'y marosimini kelin faqatgina kuyovning yonida o'tirgan holda o'tkazishga majbur bo'ladi. Darvoqa, ekraningizda ko'rib turgan ushbu surat suratining rafiqasini top degan hazil aralash izoh tufayli haqiqiy memga aylanib ketgan. Xabibning e'tirofiga ko'ra, Nurmagomedova xonim o'zining xususiy biznesiga ega emas, hamda har xil ko'ngilochar klublar bilan butiklarga umuman bormaydi. Turmush o'rtog'ining o'ta taniqli shaxs hamda mo'may daromad egasi bo'lishiga qaramasdan Nurmagomedova xonim hech qayerga bormaydi va shunchaki uyda o'z ayollik vazifasini bajaradi. U hatto sport tamoyillariga ko'ra Xabibning jangini bevosita jonli tarzda kuzata olmaydi ham. Uning hayoti to'lig'icha farzandlarni tarbiyalash hamda ro'zg'orni boshqarishlikka qaratilgan. Shuning uchun Xabibning shaxsiy hayotiga oid internetdagi xabarlarga ishonish biroz mushkul. Ishonish mumkin bo'lgan yagona ma'lumot bu Xabibning faqatgina bir xotini bor ekanligida. Albatta, hozircha urf-odatga ko'ra 4 ta ayolga uylanish mumkinligi haqida bizga jurnalist, murabbiy, uning otasi Abdulmannab Nurmagomedov eslatib qo'ydi. Hamda intervyulardan birida u ularning oilasida eng kamida 2 marta uylanish urf-odatga aylanganligini so'zlab berdi. Biroq omma orasida o'zini tutish odobi hamda oilasiga bo'lgan munosabatiga ko'ra Conor McGregor Xabibdan tubdan farq qiladi. Uni haqiqiy shoumen hamda tug'ma bezor inson ekanligini tushunish uchun uning Xabib bilan birgalikdagi bo'lib o'tgan ilk matbuot anjumaniga nazar solishning o'zi kifoya bo'ladi. Biroq shaxsiy hayotga oid ba'zi kirchikirlarni ochganda yoki oilaviy suratlarni qolganlar bilan baham ko'rganida Conor go'yo boshqa bir tomondan namoyon bo'layotganga o'xshaydi. Atanasining aksariyat qismidagi qo'rqinchli tatuirovkalar, yovuz ko'rinishga ega soqol hamda Katta o'lish filmidagi Brad Pittning qahramoniga o'xshab, oltin taqinchoqlar bilan bezatilgan qo'llariga qaramay, Conor yuragi bor, qalbi toza, yaxshi insonga o'xshaydi. Vodoprovodchilik kasbi ichkilikbozlikning boshlang'ich bosqichi hamda ishsizlik uchun 180 dollar miqdordagi nafaqa puli. Ha, ishonmasligingiz mumkin. Biroq bundan 10 yil oldin Conor McGregorning mehnat ro'yxati aynan shunday ko'rinishda edi. Ammo aynan o'sha kezlari u hayotining mazmuniga aylanib qolgan bo'lajak rafiqasi Sohib Jamol Dedivlini uchratdi. Bilasizmi ular qayerda tanishib qolishgan? Albatta, tungi klubda. Va bilasizmi, bu qiz Conorning faqirona hayoti hamda uning mavhum kelajagidan aslo qo'rqib ketmadi. Tez orada ularning to'ylari bo'lib o'tdi. O'sha davrni eslab, Conorning tan olishi bo'yicha Di ularni moddiy tomondan ta'minlab ham turgan. Shuning uchun u hozir qaysidir ma'noda ushbu qarzini o'smoqda ekan.
2017-yili to'ylarning o'ziga xos yubileyiga Di Devlin Connorga o'zgacha sovg'a tuhfa etdi, ya'ni unga o'g'il hadya qildi. Floyd Mayweather bilan kechgan jang mobaynida uning o'g'li Connor Jake onasi Di bilan bevosita ring yonida uni qo'llab turishdi. Hozirda uning rafiqasi nafaqat o'g'lini voyaga yetkazmoqda, balki oilaviy byudjetining shakllanishi bilan ham astoydil shug'ullanmoqda. Agar Di barcha hisob-kitoblar hamda o'qib kelayotgan moliyaviy ishlarni joy-joyiga qo'yayotgan ekan, demak u buxgalterlarga xos bo'lgan noyob qobiliyat egasi hisoblanadi. Shu yili haqiqiy Irland o'g'loni butun dunyoga o'z mahsulotini namoyish etdi, ya'ni proper viskisining taqdimotini o'tkazdi. Shu joyda bir muhim bo'lgan ma'lumotni aytib o'tib ketsak, gap shundaki, sotilgan har bir shishadan kelib tushadigan $5 Connor xayriya maqsadida turli fond hisob raqamlariga o'tkazib berishni yo'lga qo'ygan. Qiziq bo'lgan yana bir mavzu. Ommaviy axborot vositalari qarshisida o'zini qo'shtirnoq ichida ma'sum tutishiga dining munosabati qanday? Aralash kurashlar jangchisi har xil yulduzlar ishtirokidagi bazm kechalarining doimiy mehmoni sanaladi. Ya'ni u turli ijtimoiy tarmoqlarda yuzaga qalqib chiqadigan kompromatlar haqida ortiqcha qayg'urib o'tirmaydi. Connorni har xil modellar hamda striptiz namoyish etadigan qizlarning ichida ushlab olish uchun yetuk isquvar bo'lish shart emas. Yo dirash qilish xususiyatini butkul yo'qotgan, yoki uning asablari haqiqatan ham juda mustahkam. Biroq nima bo'lgan taqdirda ham ushbu juftlikning barcha ishlari ko'ngildagidek kechishiga chin dildan ishonging keladi. Negaki, ularning sevgi tarixi juda ham ajoyib ko'rinishga ega. Bizda hozircha shular edi. Studiyada Dilshod Bedil janob olilari. Xayr, salomat bo'ling.